Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Siqilma, hammasi yaxshi bo'ladi. O'g'lim o'tira qolgin. Siqilma, hammasi yaxshi bo'ladi. Mirzayev aka kim kelgan? Biza, xotinimning ahvoli yaxshimi? Tabriklayman, siz farzandli bo'ldingiz. Rahmat doktor, sizga ming bor. Buni olib qo'yasiz. Sizga yana bitta noxush xabarim bor. Farzandingiz nuqsonli tug'ildi. Nima bo'lishini nima deyapti axir? iltimos doktor, ishimni tezlashtirib bering. Yo'q, unaqa qila olmaymiz. Hali 8 soat o'tib o'tishim kerak. Ishim juda shoshilinch. Iltimos sizni. Mayli, xo'p. Tirikmidi? Yana Qadashdi. Men sababli bir bola nogiron tug'ildi. Dada, endi nima qilaman? Meni qamab qo'yishadi. Yordam bering. Ey Xudo, endi nima qilaman? Nimalar qilib qo'ydim? Nima bo'ladi endi? Dada. Alo. Ha qizim, tinchlikmi? Alo, dadajon. Men sababli bir bola nogiron tug'ildi. Dada, endi nima qilaman? Meni qamab qo'yishadi. Yordam bering, dadajon, iltimos. Bo'l qizim, hammasini o'zim hal qilaman. Xavotir olma. Jinoyat qidiruv bo'lmadan Ahmedova bo'laman. Sizni qo'lga olish bo'yicha buyrug'imiz bor. Korrupsiya nafaqat sizni, balki oila a'zolaringizni ham barbod qiladi. Va ko'rib turganingizdek, doktor va uning otasi hamshiraning bergan guvohliklari sabab bu ishlar bo'yicha sud qilinadi va ularning taqdiri ayanchli kechadi. Bu har bir fuqaroga shuni yana oladiki, korrupsiya botqog'idagi insonlarni qutqarish har bir insonning o'ziga bog'liq. Korrupsiyaga qarshi kurashish yoshlardan boshlanadi. Korrupsiya jamiyat inqirozi. Shuning uchun biz